nafaqat bizani respublikamizda umuman dunyoda suv tanqisligi muammosi birinchilar qatoriga chiqyapti ikki ming o'ttizinchi yilga borib mavsumiy sug'orish me'yorimiz besh foizga oshishi elliginchi yilga borib o'n olti foizgacha oshishi saksoninchi yilga borib yigirma foizgacha oshishi bashorat qilinyapti shunqa hisoblarimizaytinn shu yerda o'zbekiston sud stressiga tushgan davlatlarni ichida yigirma uchinchi o'rinda turadi torchlatib sug'orishda kam suv bilan ko'proq hosil olish imkoni yaratiladi ayrim davlatlar shu asrimizni o'rtasiga borib suvni import qilishni boshlashadi assalomu alaykum man qishloq xo'jalig fanlari doktori professor hamidov muhammad hamidovichman toshkent irrigatsiya va qishloq xo'jaligini mexanizatsiyalash muhandislari instituti milliy tadqiqot universitetida professor bo'lib ishlayman bugungi kunda bizani bajarayotgan loyihamiz bu fundamental loyiha bo'lib bu global iqlim o'zgarish sharoitida suv resurslaridan samarali foydalanish global iqlim o'zgarishini sug'oriladigan yerlarni meliorativ holatiga ta'siri hamda gad texnologiyalaridan foydalanib sug'ariladigan yerlarni gidromodulraonlashtirishga bag'ishlangan ilmiy tadqiqot ishlari bo'lib hisoblanadi bu loyihani yuzaga kelishi dolzarbligi shundan iboratki bugungi kunda nafaqat bizani respublikamizda umuman dunyoda suv tanqisligi muammosi birinchilar qatoriga chiqyapti yigirma birinchi asrni insoniyat oldiga insoniyatga qo'ygan chaqriqlardan bittasi bu suv tanqisligi muammolari bo'lib bu muammolarni yechishga barcha davlatlar o'z hissasini qo'shib kelmoqda bizani respublikamizda suv tanqisligi judayam sezilarli sezilarli darajada bo'layotganligini bu bugungi kunda hammamizga ma'lum shu munosabat bilan global iqlim o'zgarishi sharoitida suv tanqisligini salbiy oqibatlarini kamaytirish qishloq xo'jalik ekinlarini mahsuldorligini oshirish aholini qishloq xo'jalik mahsulotlari oziq ovqat mahsulotlariga va sanoatni xomashyoga bo'lgan talabini ta'minlashda suv resurslari juda katta ahamiyatga ega sababi respublikamizda to'qson besh foiz qishloq xo'jalik mahsulotlari sug'oriladigan yerlardan olinadi shu munosabat bilan bizla ushbu loyihamizda birinchi navbatda global iqlim o'zgarishi bizani respublikamizda respublikamizga qanday ta'sir qilmoqda undan keyin mana shuni natijasida sug'oriladigan yerlarimizdagi melorativ holatni o'zgarishi qanday bo'lmoqda undan tashqari suv resurslaridan samarali foydalanishda eng asosiy ko'rsatkichlardan bo'lgan bu sug'oriladigan yerlarni gidromodul rayonlashtirish va har bir gidromodul rayon bo'yicha ekinlarni sug'orish tartiblarini ishlab chiqarish muammosi bu dolzarb bo'lib hisoblanadi biza loyihamizda shu masalalarni tadqiq qilyapmiz o'rganyapmiz va uni natijasida ma'lum suv resurslarini tejashga suv resurslaridan samarali foydalanishga va suv tanqisligini salbiy oqibatlarini yumshatishga qaratilgan yechimlar bilan chiqishni rejalashtirganmiz muammoni eng katta nimasi hozirgi aytganimdek suv resurslarini tanqisligi iqlim o'zgarishi bu davom etadigan jarayon global iqlim o'zgarishi shuni fonida suv tanqisligi ham oshib boradi bundan keyin suv resurslarimiz ko'payib qolmaydi shuni yana bir tomoni iqlim o'zgarishi temperaturani oshishi ekinlarni evapotranspiratsiyani oshishiga olib keladi bu degani biza qishloq xo'jalik ekinlaridan kerakli hosil olishimiz uchun o'sha daladan bo'layotgan evapotranspiratsiyani qoplab berishimiz kerak so, mavsumiy sug'orish me'yorlarimiz undan keyin shu iqlim o'zgarishini ta'sirida oshishi bashorat qilinmoqda mana shunaqa sharoitda biza qishloq xo'jalik ekinlarini to'g'ri sug'orish tartiblarini ya'ni sug'orishlar sonini muddatini me'yorlarini to'g'ri belgilashimiz va uni asosida suv iste'molchilarimiz o'zlarini suvdan re, foydalanish rejalarini tuzishi suv limitlarini belgilanishi va suvdan foydalanishi yuqori saviyada olib to'g'ri o'tkazishga toğru, va suv resurslaridan samarali foydalanishga xizmat qiladi gidromodul rayonlashtirish bilan ishlashimizdagi asosiy maqsad oxirgi gidro o'zi umuman gidromodul rayonlashtirish bu sug'oriladigan yerlarni taksonomik birlik maydonlarga bo'lish va o'sha yerlarda ilmiy asoslangan sug'orish tartiblarini qo'llash maqsadida amalga oshiriladi oxirgi bugungi kunda ishlatib turgan gidromodul rayonlashtirishimiz va sug'orish tartiblari sakson oltinchi yillarda ishlab chiqilgan bo'lib bə, o'shandan beri shu rayonlashtirish bilandan foydalanilmoqda bugungi kunda respublikamizda to'qsoninchi yillardan keyin suvdan foydalanish tizimimiz o'zgardi suvdan foydalanish tizimi o'zgargani özgər, bu ilgari agar to'qsoninchi yillargacha daryolardan suv olishimiz sentyabr boshlarida to'xtatilib undan keyin irrigatsiya melioratsiya tadbirlari o'tkazilib keyingi yil vegetatsiya davrida yana suvlar ochilardi hozirgi kunda bizani sug'orish tizimimiz doimiy ishlashda doimiy ishlashga o'tgan bu degani misol uchun paxta vegetatsiya davrida paxta sug'oriladigan bo'lsa paxta va boshqa ekinlar vegetatsiya tugab paxta vegetatsiyasi tugagandan keyin bug'doy boğday ekilib bug'doydan bug'doy boğday sug'orish ishlari undan keyin sho'r yuvish ishlari erta bahordan boshlab yana sho'r yuvish hamda bug'doy sug'orish ishlari u tugagandan keyin yana paxta sug'orish ishlari boshqa ekinlarni sabzavot paxta ekinlarini sug'orish ishlari boshlanadi demak irrigatsiya tizimlarimiz doimiy ishlashi natijasida ulardan filtratsiyaga ketayotgan yo'qotilishlar yuqori bo'lishi keyin dalani o'zida suvdan samarali foydalanmasligimiz natijasida asosan yer ustidan egatlab sug'orish texnologiyasi uni foydaliish koeffitsiyenti past bu yerda ham ko'p suvlar filtratsiyaga ketib sizot suvlarni sathiga borib ularni to'yintiradi va sizot suvlarni sathini ko'tarishi orqali yerlarni namiqtiradi yo sho'rlantirishga sabab bo'ladi shu shu maqsadda bizla demak bugungi kunda saksoninchi yillarda ishlab ishlab chiqilgan o'zbekiston paxtachilik ilmiy tadqiqot instituti tomonidan qilingan bu ishlarni takomillashtirish zamonaviy texnologiyalar zamonaviy raqamli texnologiyalar asosida aniqligi yuqori bo'lgan yangi gidromodul rayonlarni ishlab chiqish maqsadida uni metodikasini va o'shani asosida respublikamizni barcha sug'oriladigan yerlarini yangi gidromodul rayonlar bo'yicha chegaralarini gap texnologiyalardan foydalanib aniqlash bo'yicha ilmiy tadqiqotlarni olib boryapmiz bugungi kunda amudaryo havzasidagi barcha viloyatlarimizni tumanlar kesimidagi elektron xaritalarni birinchi variantdagi variantlari tayyorlandi bu gidromodul rayonlarga rayonlardagi sug'orish tartiblari asosiy qishloq xo'jaligi ekinlari bo'yicha ham ularni sug'orish tartiblari bo'yicha ham pilot uchastkalarda ham faoni krofot dasturi doirasida ham nazariy hisoblar empirik formulalar yordamida ham aniqlanib ularni bir biriga mosligi respublikamizni tuproq iqlim sharoitiga mosligi o'rganilmoqda bu loyihamizni natijasida biza birinchidan gidromodul rayonlashtirish bo'yicha gaz texnologiyasidan foydalanib bu ishlarni amalga oshirish birinchi marta qilinyapti respublikamizda bunaqa elektron xaritalar hali hech qachon qilinmagan umuman tumanlar kesimida ham bunday xaridalar qilinmagan ikkinchisi mana shu iqlim o'zgarishini natijasida yerlarimizni meliorativ holati bu sizot sar, suvlarini sathi sizot suvlarini mineralizatsiyasi tuproqlarni sho'rlanganlik darajalari bo'yicha bizar tadqiqotlar olib borib uni holati va bashoratini qilish rejamizda turibdi va oxiri shu yangi bilimlar egallab mana shu loyihamiz doirasida fan doktori va falsafa fanlari doktori doktori va doktor of science deymiz mana shunaqa kadrlarni tayyorlashni oldimizga maqsad qilib qo'yganmiz mana oxirgi oltmish yilni agar oladigan bo'lsak bizani hududimizdagi juda ko'p miqdordagi muzlarimiz erib ketdi muzliklar erib ketdi jahonda juda katta miqdorda su resurslaridan foydalanish sakkiz marta oshibdi oxirgi oltmish at, at, yilda chuchuk suvdan foydalanish sakkiz marta oshibdi shundan qishloq xo'jaligi bugungi kunda foydalanyapti butun dunyo bo'yicha qishloq xo'jaligida uch million gektarga yaqin sug'oriladigan yer bo'lsa ikki butun o'nda sakkiz ming kub kilometr suv ishlatilyapti bu sanoat ishlatayotganidan yetti barobar ko'p degan narsa bu umuman chuchuk suvlar hajmi dunyoda o'zi bor yo'g'i ikki yarim foiz dunyoda juda ko'p suv lekin shuni bor yo'g'i 2.5 yarim foizi chuchuk suvlar hisoblanadi uni ham hammasini insoniyat barqaror ishlatish imkoniyatiga ega emas uni ko'p qismi uzliklarda ko'p qismi inson oyog'i yetib bor olmaydigan joylarda ko'p qismi katta toshqinlar sifatida haligi subtropik davllar davlatlarda hududlarda yomg'ir yangır, katta yomg'irlar yog'ish yangır, natijasida yana dengiz okeanlariga qaytib ketadigan suvlar bo'lib hisoblanadi bor yo'g'i shularni ichidan o'n ikki yarim ming kub kilometr suvni insoniyat barqaror ishlatishi mumkin endi yana bir narsa agar mana hozirgi tempda suvidan foydalanish suv tanqisligi tanqisligishunda davom etib ketadigan bo'lsa ayrim davlatlar shu asrimizni o'rtasiga borib suvni import qilishni boshlashadi suvni sotib olib o'z davlatiga import qilishni boshlashadi başlə... bu suv tanqisligi bo'yicha xalqaro xalqaro resurslar ilmiy tadqiqot instituti o'zini nimasini bergan reytingini shu yerda o'zbekiston suv stressiga tushgan davlatlarni ichida yigirma uchinchi o'rinda turadi bu yerda koeffitsiyent suv stress koeffitsienti uchu ellik ikkiga teng bo'ladi agar solishtirish uchun ko'rsak birinchi o'rinda stress bo'yicha qatar davlati bo'lib uniki to'rtu to'qson yetti oxirgi o'rinda bir yuz oltmish to'rtinchi o'rinda islandiya bo'lib bu davlat suv stressi nolga teng koeffitsienti mana shu yerdan biza respublikamizdagi suvga bo'lgan holatini bilishimiz mumkin endi mana mana shu suvni biza bugungi kunda respublikamizda ishlatayotgan suvi bu nukus olmota deklaratsiyalariga ko'ra beshta davlat orolni qutqarish fondi doirasida uni ijroiy organi xalqaro suv xo'jalik komissiyasi bor mkbk deymiz rus tilidagisida de. mana bular har yili bu suvni amudaryo sirdaryo transchegaraviy daryolarni sir va trans, trans suv oqimlarini beshta davlat də orasida taqsimlanadi mana mana shu taqsimlanish natijasida respublikamizga o'zini limiti bor bir narsani aytishimiz kerak har doim buni boshqa joylarda ham o'qigan eshitilgan bo'lishi kerak bu bor yo'g'i yigirma foiz o'zbekiston ishlatayotgan suvimizni yigirma foizini o'zimiz hududimizda shakllanadi sakson foiz suv qo'shni davlatlar hududida shakllanib shu yerdan keladi endi mana mana shu yerdan kelib shu shuncha siyosiy kelishuvlar juda ko'p ilmiy tadqiqotlar ilmiy kelishuvlar mana shu komissiyani xulosalari bilan olingan suvni biza qanday foydalanamiz degan narsa narsaga e'tibor berishimiz kerak suvga bo'lgan munosabatni bugun tubdan o'zgartirmasak hozirgi kunda ommaviy axborot ah, vositalarida ko'p gapirilyapti juda katta qo'rqinchli kelajakka bashorat qilishyapti lekin bu kelajak unday bo'lmasligini oldini bugungi kunda olish o'zimizni qo'limizda bu birinchi kelajakni oldindan ko'rganidan mamlakatimiz rahbari bugungi kunda suv xo'jaligini rivojlantirish konsepsiyasini strategiyasini va har yilgi qilinadigan ishlarni belgilab berdilar mana toks, bu yerda bir narsani e'tiborga olishimiz kerak suv resurslarini biza to'qson foizini qishloq xo'jaligida foydalanamiz shuning uchun asosiy yo'nalish shu qishloq xo'jaligida suv resurslaridan samarali foydalanish iqtisod qilishga qaratilishi kerak bu yerda asosan suv tejamkor sug'orish texnologiyalarini qo'llash bu eng dolzarb masala dunyoda uchta eng katta sug'oriladigan yerlar mavjud davlatlar xitoy hindiston amerika qo'shma shtatlarida ham suv resurslariga bo'lgan munosabatda albatta asosan suv tejamkor texnologiyalarga katta e'tibor berilgan sababi aholini oziq ovqatga bo'lgan talabini ta'minlash sanoatni xomashyoga bo'lgan talabini ta'minlashda qishloq xo'jaligiga gə beriladigansuvlar suvlar boshqa davlatlarda uncha chegaralanmagan bo'lishi mumkin bizaga o'xshagan lekin bunday sug'orish tarmoqlarini ulkan sug'orish tarmoqlarini sug'orish tizimini loyihalash qurish ayniqsa uni ekspluatatsiya qilish juda judayam qimmatga tushib ketadi shuning uchun bu iqtisodiy rivojlangan davlatlar ham o'zini suv resurslaridan samarali foydalanish bir metr kub suvni samaradorligini oshirishga asosiy e'tibor berilyapti bizani davlatimizda ham mana o'ttizinchi yilgacha bo'lgan davlat suv xo'jaligini rivojlantirish konsepsiyasi qabul qilindi yigirma bir yigirma uchga mo'ljallangan strategiya qabul qilindi bir yuz qirq to'rtinchi sonli prezidentimizni qarorlari qabul qilindi bugungi kunda shu suv suv su, su tejamkor texnologiyalar tomchilatib sug'orish texnologiyasi yomg'irlatib diskret pulsar sug'orish texnologiyalari keng joriy qilish e'tiborga qaratilgan bular bo'yicha bu mana biza o'n beshinchi o'n to'rtinchi yillarda bir ikki foizgina yerimizda bunaqa e, zamonaviy sug'orish texnologiyalaridan foydalanardik bugunga kelib yigirma uch yarim foiz sug'oriladigan yerlarimiz zamonaviy suv tejamkor sug'orish texnologiyalarida ishlatilib qo'llanilyapti bu ikki ming o'ttizinchi yilga borib ikki million gektar yerimizda zamonaviy sug'orish texnologiyalari shundan sakkiz yuz shundan olti yuz ming gektari tomchilatib sug'orish rejalashtirilgan ammo mana bugungi kundagi iqlimni o'zgarishini undan tashqari mana ko'ryapsizlar suv tanqis bo'lgan yillarni ko'p bo'lishi ikkinchi tomondan qo'shni afg'oniston tomonida qurilayotgan sug'orish Tiz, kanallari tizimlari bu jarayonni tezlashtirishga bu jarayonnini yanada tezlashtirib uni samarasini tezroq olishga qaratilganligi munosabati bilan bu yilni o'zida sakkiz yuz yigirma ikki ming gektar yerni tomchilatib sug'orish texnologiyasini qo'llash rejalashtirilgan recələ, davlatimiz tomonidan nima uchun bu sug'orish texnologiyasi qo'llanish katta e'tibor berilyapti bugungi kunda faqat bu emas bugungi kunda suv manbasidan olgan suvimiz dalaga yetib kelguncha oltmish o'ttiz yetti foiz yo'qotiladi sug'orish tizimlarimizni foydaliish koeffitsienti bu dalani o'zida o'ttiz foizga o'ttiz o'ttiz besh foiz yo'qotiladi nima uchun bu asosan egatlab sug'organimizni hisobiga egatlab sug'orish texnologiyasini foydaliish koeffitsienti juda past masalan egatlab sug'organimizda uni foydalaish koeffitsiyenti nol oltmish besh nol yetmishgacha chiqadi agar biza uni kichik egatlar bilan sug'orsak har sharbat sharbat berib sug'orsak tungi sug'orishlar o'tkazsak har besh o'n litr sekund suvga bittadan suvchini belgilasak shunda biza uni foydalaish koeffitsiyentini oshirishimiz mumkin shunda ham u foydali ish koeffitsienti nol yetmishdan oshirish juda judayam qiyin tomchilatib sug'orish texnologiyasini foydali ish koeffitsiyenti nol to'qson beshgacha yetib boradi demak daladagi yo'qotilishimiz bor yo'g'i besh foiz bo'lishi mumkin bo'ladi mana mana shu yerdan kelib chiqib tomchilatib sug'orishda kam suv bilan ko'proq hosil olish imkoni yaratiladi ham bu, bu texnologiya resurs tejamkor hisoblanadi yoqilg'i moylash materiallaridan iqtisod bo'ladi suvda eritib berilgani hisobiga o'g'it qirq to'rt ellikikki foizgacha iqtisod qilish imkoni bo'ladi suvni ellik foizgacha iqtisod qilish imkoni yaratiladi bugungi kunda suv su bo'yicha holatlarimiz to'g'risida umumiy ma'lumotlarni aytib o'tdim bir narsani esdan chiqarmasligimiz kerak bu birinchi navbatda biza hozir dalada sug'orishda suvni tejash to'g'risida gap ko'proq gapirdik lekin buni tagida bir fundamenti boshqa narsa bo'lishi kerak agar yoshi katta aholimiz yaxshi biladi ilgari bizlarni ham millatimizni ham dinimizni talablari bor edi suvga sipirma suvga tupurma degan mana shuni natijasida eshigimizni tagidan oqqan suvdan ichimlik suv sifatida ichardik endi hozirgi kunda suvga bo'lgan munosabatimiz orqali bugungi holatga kelib turibmiz shuning uchun bundan keyin bu narsa har bir aholimizni e, kundalik vazifasi kundalik muammosi bo'lishi kerak suvga bo'lgan munosabat bolalarimizni oiladan tarbiyalashni boshlashimiz kerak hozirgi kunda yoshlar bolalarni balla, maktabgacha ta'lim bilan ko'proq qamrab olish bo'yicha juda to'g'ri ishlar olib borilyapti har bir ta'limda o'zini davlat ta'lim standartlari bor mana shu ta'lim standartlariga suvga munosabat suvni e'zozlash suvni ehtiyot qilish degan darslar fakultativ darslar va boshqa narsalarni kiritish kerak manimcha ki, bu iqtisodchilarda bo'ladimi yuqori maktablarda albatta bo'lishi shart maktabgacha ta'limda bo'lishi kerak oilada bo'lishi kerak oliy o'quv yurtlarida u qaysi mutaxassislik bo'lishidan qat'iy nazar biza bugungi kunda asosan sug'oriladigan yerlarda yetishtiramiz hammasini sug'oriladigan yerlarda sanoatimizni asosiy xomashyosi yetishtiriladi shuning uchun kommunal xo'jalikda bo'ladimi sanoatda bo'ladimi energetikada bo'ladimi qishloq xo'jaligida bo'ladimi so, qaysi sohada baliqchilikda bo'ladimi qaysi sohada bo'lishidan qat'iy nazar suvga bo'lgan munosabatimizni bugun tubdan o'zgartirmasak ko'p joylarda gazeta jurnallarda televideniyalarda aytilayotgan kelajakdagi bu qo'rqinchli suv bilan bog'liq qo'rqinchli bashoratlar yuzaga kelmaydi agar shuni biza birgalikda hammamiz amalga oshirsak mana bugungi kunda su, suv qancha suv borligi bu suv tanqisligi oshib borayotganligi to'g'risida ko'p gapirildi ko'p eshityapmiz bizlani ham o'zimizni loyiha doirasida qilgan hisob kitoblarimiz bor u o'zgidromet bilan birgalikda ularni ma'lumotlari asosida o'zimizni ma'lumotlar asosida mana bizar ko'proq suvni endi to'qson foizi qishloq xo'jaligida ishlatilganligi uchun qishloq xo'jaligidagi ishlatilayotgan suvlarni iqtisod qilish shu yerda nima o'zgarishlar bo'lishini ilmiy tadqiqotlarimizda o'rganyapmiz ikki e, ming o'ttizinchi yilga borib mana bu evapotranspiratsiyani transpiratsiyani bol -bo, oshishi hisobiga bug'lanish bog'langanlikka oshishi hisobiga qishloq xo'jalik ekinlarimizga bugungi kunda berayotgan sug'orish mavsumiy sug'orish me'yorimiz besh foizga oshishi elliginchi yilga borib o'n olti foizgacha oshishi saksoninchi yilga borib yigirma foizgacha oshishi bashorat qilinyapti shunaqa hisoblarimiza chiqyapti bu nima degani bugungi kunda misol uchun o'ttiz sentar paxta olish uchun besh ming kub suv berayotgan bo'lsak man buni uh, misol sifatida keltiryapman bu to'g'ri deb aytgan deyishdan yiroqman uh, yigirma foiz oshdi degani yana ming kub metr suv qo'shimcha suv bersakgina shu hosilni ola olamiz kelajakda butun to'rt million uch yuz ming gektar yerimizdagi qishloq xo'jalig ekinlarini hammasini mavsumiy sug'orish me'yorini agar yigirma foizga ko'paytirsak yana qancha milliard suv kerakligini bizar ko'z oldimizga keltirishimiz ki, kerak boyagi tomchilatib sug'orish to'g'risida gapirdimman yomg'irlatib sug'orish diskret sug'orish keyin yerlarni lazerli tekislash ishlarini olib borishimiz mana bitta misol yigirma birinchi yilni o'zida shu texnologiyalarni qo'llashishi mana shunaqa konsepsiyada strategiyada belgilanishini o'zi uch milliard metr kub suvni iqtisod qilish imkonini yaratdi bu vazirligimizni rasmiy axboroti uch milliard bu faqat sug'orish texnologiyalarini hisobiga demak oldimizda biza shu o'n foiz yigirma foizga suvni berishni ko'paytiradigan paytimizda suv o'zi yo'q bo'lsada qayerdan biza uni ko'paytiramiz shuning uchun bugundan agar shu ishni boshlamasak o'i bugun ham kecha qolganmiz yaxshi mana o'n beshinchi o'n oltinchi o'n oltinchi yildan keyin bunga juda qattiq e'tibor berilib boya aytganimdek konsepsiyamiz strategiyamiz ishlab chiqildi hamma strategi uh, yangi o'zbekiston taraqqiyot dasturida ham ya. bu yashil yashil iqtisod strategiyasi hamma joyda davlatimiz rahbari albatta suv tejash suv resurslari bo'yicha alohida bandlarni kirgizdirib kir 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 shu yerda uh, buni oldini olish bo'yicha ma'lum ishlarni amalga oshirib kelyapmiz